qora tuynuklar bizni doimo hayratda qoldiradi. Chunki ular haqida juda kam narsa bilamiz. Hatto yorug'likni qochib ketishiga to'sqinlik qilib, atrofidagi hamma narsani o'ziga tortish qobiliyatini hisobga olganda, bu tushunarli. Biz ularni batafsil ko'rish uchun juda yaqin bora olmaymiz. Uzoqdangina kuzatish mumkin va bu juda olis masofa. Lekin shunday bo'lsa-da, ular haqida ko'p qiziqarli narsalarni o'rganishga muvaffaq bo'ldim va bugun men buni baham ko'rmoqchiman. Biz hammamiz bilamizki, ma'lum bir bosqichda yulduz qora tuynukka aylanadi. Lekin quyosh haqida nima deyish mumkin? U shunchalik ulkanki, ichiga yer kattaligidagi milliondan ortiq sayyora sig'adi. Ammo olimlarning fikricha, u qora tuynukka aylanishga juda kichkinalik qiladi. Buning uchun quyosh hozirgidan 20 marta kattaroq hajmga ega bo'lishi kerak. Shunda u o'ta yangi yulduzga aylanish imkoniyatiga ega bo'ladi. Keyin yadro ichkariga qisqara boshlaydi. Tortishish kuchayadi va shundan keyingina quyosh qora tuynukka aylanishi mumkin. Bularning barchasi faqat faraz va taxminlar, lekin hech narsa xayol surishimizga to'sqinlik qilmaydi, to'g'rimi? Keling, quyosh qanday qilib qora tuynukka aylanishi mumkinligini tasavvur qilish uchun olimlar nazariyasini qo'llaylik. Buning uchun bizga 1916-yilda Karl Schwarzschild tomonidan kashf etilgan tortishish radiusi kerak. Bu nazariya, agar u qora tuynukka aylansa, kosmik jismning hodisa gorizonti qanchalik katta bo'lishini ko'rsatadi. Quyosh uchun bu radius deyarli 3 kilometr. Oddiy qilib aytganda, agar quyosh qora tuynukka aylansa, uning diametri deyarli 6 kilometr bo'lar edi. Tekis yuza bo'lsa, bu masofani taxminan 1 soat ichida bosib o'ta olasiz. Aytgancha, yer uchun tortishish radiusini ham hisoblab chiqish mumkin. Garchi bizning sayyoramiz hech qachon qora tuynukka aylanmasa-da, olimlarning fikriga ko'ra, u atigi 9 mm. Shunday qilib, siz deyarli 1.7 santimetrlik qora tuynukka ega bo'lasiz. U shunchalik kichkina bo'ladiki, 50 so'mlik tangaga o'xshaydi. Ammo undan qanday xatarni kutish mumkinligi noma'lum. Tushunganingizdek, gipotezalarni va cheksiz yangi nazariyalarni qurish mumkin. Lekin haqiqatda mavjud bo'lgan va e'tiborni tortadigan narsalarni muhokama qilish ancha qiziqarli va muhimroq. Qora tuynuklar haqida gapirar ekanmiz, gigantlardan biri bilan tanishish vaqti keldi. Aql bovar qilmaydigan kosmik obyektning massasi quyoshnikidan 40 milliard marta katta. Bu qora tuynuk Holmberg 15A galaktikasining markazida, Abel 85 klasterida, bizdan taxminan 700 million yorug'lik yili uzoqlikda joylashgan. Bu qora tuynuk hozirgacha kashf etilgan va yulduzlar harakatini kuzatish natijasida topilgan eng katta tuynuklardan biri. Uning hodisalar gorizonti quyosh sistemasidagi barcha sayyoralar orbitalarini va undan ham ko'proq narsani qamrab olishga qodir. U geliosferadan deyarli 13 marta katta. Bundan tashqari, uning diametri quyoshdan Plutongacha bo'lgan masofadan 40 marta kattaroq. Bu qora tuynuk shubhasiz o'zining kuchi va hajmi bilan insonni hayratda qoldiradi. Agar kosmik kema bexosdan shunday gigant oldidan kesib o'tsa, u bilan nima yuz berishi mumkinligini tasavvur qilishning o'zi ham qo'rqinchli. Darvoqa, qora tuynuklar uchuvchi kosmik jismlarni nafaqat atomlarga, balki ularni spagettiga ham aylantirishi mumkin. Olimlar bu hodisani aynan shunday deb atashadi. Lag'mon effekti. U shunchalik kuchliki, dastlabki xususiyatlaridan qat'i nazar, biron bir kosmik jism unga qarshi tura olmaydi. Barcha so'zlardan so'ng, qora tuynuklar faqat tortib olish va yo'q qilishga qodirdek tuyuladi. Ammo unda emas. Ular qanchalik g'alati tuyulmasin, obyektlar yaratishga ham qodir. Ba'zi olimlarning fikriga ko'ra, bizning koinotimiz katta portlashdan emas, balki qora tuynuk tomonidan hosil bo'lgan. Agar ularning nazariyasi to'g'ri bo'lsa, u holda yulduz qisqarganida vaqt to'xtaydi. Kengayish ortidan yangi koinot vujudga keladi. Buni isbotlash mumkin emas, chunki gipotezani sinab ko'rish uchun qora tuynukka yaqinlashishning ilojisi yo'q. Bu borada biz faqat kompyuter modellarini yaratishimiz mumkin. Afsuski, ular har doim ham haqiqatni aks ettira olmaydi. Qora tuynuklarning ba'zi xususiyatlari endi aniq bo'lsa-da, shuning uchun har qanday materiya ularga yetarlicha yaqinlashganda, u tortish disklarini hosil qiladi va uning xususiyatlarini o'zgartiradi. Materiyada yangi qobiliyat paydo bo'ladi. Energiyaning boshqa shakllarini o'zgartiradi. Masalan, gravitatsiyaviy nurlanish. Bu avtomashina motorining ishlashiga o'xshaydi. Siz bakni benzin bilan to'ldirasiz va undan harakat qilish uchun energiya paydo bo'ladi. Xuddi shu tamoyil qora tuynuklarga ham tegishli.
Bu jarayon yadroviy sintezdan taxminan 30 marta samaraliroq. Quyosh va boshqa yulduzlardan topilishi mumkin bo'lgan quvvat. Ammo aql bovar qilmas kuchiga qaramay, qora tuynuklar abadiy emas. Olimlarning fikriga ko'ra, ular vaqt o'tishi bilan bog'lanib ketadi va bu sodir bo'ladigan davr hajmiga bog'liq. Tasdiq sifatida Hawkingning radiatsiya tamoyilini keltirish mumkin. Dastlab qora tuynuklar faqat so'rilishi mumkinligiga ishonishgan. Ammo kvant fizikasi va Stephen Hawking bu qarashlarni ostin-ustun qildi. Qora tuynuklar boshqa ko'plab obyektlar singari doimo mayda zarrachalar chiqaradi. Shu orqali energiyani behuda sarflaydi. Bu uzoq davom etadigan jarayon, lekin u kosmik jismni intihoga yaqinlashtiradi. Xuddi shamni yonishi kabi, qancha uzoq davom etmasin, olov asta-sekin mumni eritib o'chadi. Qora tuynuk ham shunday. Tarkib topgan zarralarni asta-sekin yo'qotadi va o'zi ham yo'qoladi. Keling, qayg'uli emas, o'zgarmas narsalar haqida gaplashamiz. Galaktikamizdagi vaziyatni nazarda tutyapman. Astronomlarning hisob-kitoblariga ko'ra, Somon yo'lida 10 milliondan 1 milliardgacha yulduz qora tuynuklar mavjud. Ularning o'rtacha hajmi quyosh massasidan 10 dan 24 martagacha katta. Raqamlarning bunday katta farqlanishi biz koinotning o'zini ham, uning elementlarini ham, shu jumladan qora tuynuklarni ham yetarlicha yaxshi bilmasligimizni anglatadi. Lekin boshqa tomondan, bu turli obyektlarning yangi xususiyatlarini kashf qilish kosmik tadqiqotlarni davom ettirish uchun ajoyib rag'batdir. Aytgancha, agar olimlar doimiy izlanmaganida, biz qiziqarli bir narsani bilib olmagan bo'lardik. Qora tuynukning tortishish kuchi tashqi yig'ilish diskining termal nurlanishini buzadi. Uni bukadi. Bilaman, bu juda murakkab eshitiladi. Shuning uchun buni oddiyroq tushuntirishga harakat qilaman. Termal nurlanish bu yerda biz o'rganganimizdan boshqacha harakat qiladi. Qora tuynukda yorug'lik birinchi navbatda ichki diskda aks etadi. Shundan keyingina u qora tuynukning tortishish maydonidan qochib, olimlar zamonaviy texnikalar yordamida ilg'ashlari uchun imkoniyat yaratadi. Yanada soddaroq qilib aytganda, siz bu merangni otganingizni tasavvur qiling. U sizdan ma'lum masofaga uchib ketadi va keyin yana qaytib keladi. Qora tuynukning akretsiya diskining termal nurlanishi bilan ham xuddi shunday bo'ladi. Lekin bu hammasi emas. Olimlar tadqiqotda to'xtamaydilar va qo'shni obyektlarning xatti-harakatlarini kuzatish orqali qora tuynuklarning yangi xususiyatlarini kashf etadilar. Yangi farazlar ilgari suriladi. Ba'zan yangi taxminlar allaqachon aytilganlariga zid keladi. Neytron yulduzlarining qo'shilishi natijasida hosil bo'lgan qora tuynuk gurkirab turgan qo'ng'iroq kabi jiringlab, qora tuynuklarning oddiy fizikasini buzadi degan fikr ilgari surildi. Ko'plab boshqa farazlar kabi bu ham tasdiqlash yoki hech bo'lmaganda oqilona dalillarni talab qiladi. Agar aks sado haqiqatdan ham u yerda mavjud bo'lsa, u qora tuynukning kvant fazosidan kelib chiqishi kerak. Bu faqat yig'ish diski va hodisa gorizonti o'rtasida ma'lum bir tuzilma bo'lmasligi mumkin. Stephen Hawkingning so'zlariga ko'ra, biz kuchli radiatsiya impulslarini o'tkazishga qodir bo'lgan yupqaroq membrana bilan hodisa gorizontining uzluksiz tortishishini bartaraf eta olmaymiz. Buni tasdiqlash yoki rad etish juda qiyin. Nazariya uzoq va mashaqqatli mehnat talab qilgani uchun nazariya bo'lib qolaveradi. Balki siz bu savolga javob toparsiz. Agar sizga video yoqqan bo'lsa, like bosing. Hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Yangi va qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik va so'nggi ilmiy voqealardan xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'ying.